Aturin, sizga ko'pchilik вызов tashlayapti. Nima uchun? Ответ qaytarmayapsiz. Qo'rqyapsizmi? Do'stlar, Saturnga qo'rquv tuyg'usi begona. Assalomu alaykum, butun dunyo. Gaplarimni ikki quloqlarim bilan eshitinglar. Menga вызов tashlayotganlar 90% o'zbek. Saturn jahon miqyosiga chiqqan professional ligani media trash talk bo'yicha legendasiga уже aylanib bo'ldi. Menga raqobat qiladigan o'zga yurtliklar talaygina. Men shular bilan raqobat qila qolay. O'zimni o'zbeklarim bilan nimani talashaman man? Nimani talashaman? Bitta bayroq, bitta madhiya, bitta prezident. Nimani talashamiz? Undan ko'ra o'zga yurtliklar bilan talashib, haqiqiy raqobat ko'rsatishimiz kerak biz ularga. Mani fikr xayolimda faqat shu o'ylar. Bilmadim, kim qanaqa tushunadi. Mani izimdan aktiv ishlamoqchi bo'lyapti. Men yordam bera olmayman. Men shu vaqtgacha kimnikigadir osilmasdan o'zimni harakatim ila shu natijaga erishdim. Sizlarga ham shuni tilab qolaman. O'zbekiston olg'a, jonlaring sog' bo'lsin. Toshkent Humo Arena 11-may yonadi. Qishloqdan chiqqan oddiy cho'pon yigit arenani to'ldirib, larzaga keltirtiradi. Inshaalloh. Do'stlar, duoda bo'lib turinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman.